Hormanglar, bugun LimeBet'da registratsiya qilamiz. LimeBet'da registratsiya qilib o'tib keting debdi ekan. Ham pul kirgizish, pul chiqarishni bilmaydiganlar bor ekan. Promokodimiz F777. Shuni yozsalaringiz, pul kirgizish va chiqarishda oson bo'ladi. И siz Rossiyada, O'zbekistonda bo'lsangiz, O'zbekiston страна. И davlat summa, qaysi sumda o'ynaysiz o'yinlar. Rubl yoki shunga o'xshash narsalarni to'ldirasiz. И registratsiyani bosamiz. И qorchami, nima bu? Qo'l. Keyin bu, keyin shox. Shoxmi? Хуй его знает. Bunisi moshin. Mana bu. Qani ikkinchisi mani? И mana bizlarga akkaunt ochildi. Buni bitta skrin qilib olamiz. И погнали. И bizlarni birdan balansimizni to'ldirishga olib o'tib ketadi. Humo, Uzcard, sizda qaysi biri bo'lsa, balansingizni to'ldirib olsangiz bo'ladi. To'ldirib olganingizdan so'ng mana o'zi mana dollarchani rasmi turibdi. Menda saytdan kiryapman. LimeBetni qayerdan yuklab olamiz desangiz, bizlarni Telegram kanaldan yuklab olsangiz bo'ladi. Mana пополнять, ruschani uncha bilmayman. Bilganlar o'zi tushunib oladi. Пополнять deb birinchida o'zi balans to'ldirish. Вывод o'zi ikkinchisi, balansdagi pulni kesib olish. Menda sayt bo'lgani uchun yaxshi ishlamayapti. Telegram kanalimizni apkasini скачать qilib olganingizdan keyin bu yerda hammasi yaxshi ishlaydi. Promokodimiz F777 ham 500 dan 1500 gacha bonus beradi. И keyin pulingizni chiqarib kirgizishda noqulayliklar bo'lmaydi. Vaqt uzoqqa cho'zilib ketmaydi. Birdan tushirib beriladi. Promokodimiz F777.